Aziz yurttaşlar, hurmatli haydovchilar, albatta ko'p yo'lda yurganimizda baxtsiz hodisalarni ko'ramiz, guvoh bo'lamiz. Buni ko'p sababi tezlikni oshirish bo'ladi. Yomg'irli havo, qorli havoda tezlik me'yordan oshib ketishi va boshqaruvni yo'qotib, nafaqat haydovchi o'z hayoti bilan yonidagi sheriklarni yoki begunoh yo'lovchilarni hayotiga ham zomin bo'layotganini eshityapmiz. Yurtdoshlarimiz avtohalokatlar oqibatida bu dunyoni tark etdi. Bu degani nechta bolalar yetim bo'ldi, nechta bolalar ota-onasidan ajraldi yoki qaysidir ota-onalar o'z farzandidan ayrildi. Men iltimos qilgan bo'lardim. Aziz yurtdoshlar, hurmatli haydovchilar, tezlikni me'yorida bo'lgani yaxshi. Negaki siz to'g'ri 5 daqiqa oldinroq yetib borishingiz mumkindir manzilga. Lekin 5 daqiqa kechroq yetib boring, lekin o'z hayotingizni yoki boshqalar hayotini yoki aholi yashash punktida bolalar hayotini asrashga o'z hissangizni qo'shing deyman. Chunki sizni aybingiz bilan begunoh hozirgina uydan chiqqan yoki ishga ketayotgan ota yoki maktabga ketayotgan bola uyga qaytib kelmasligi mumkin. Bir umr vijdon azobida o'tish bu juda ham qiyin narsa. Shuning uchun tezlikka, yo'l qoidalariga amal qilaylik aziz haydovchilar. Shunday bir gap bor. 100da yurma, 100ga kir degan. Shuning uchun o'sha manzilimizga 5 daqiqa kechroq yetib boraylik. Lekin o'zimizni, yaqinlarimizni yoki kimningdir jigar go'shalarini asraylik. O'zingizni ehtiyot qiling. Aziz haydovchilar.